o'sha qo'shtirnoq ichidagi yoshlarda diniy va dunyoviy bilimi kamligi, ikkinchidan o'sha soqol nima uchun qo'yayotganligini bilmasligi, uchinchidan bu soqol haydiguna virus. Biz bularga qanday chora ko'rishimiz mumkin? Faqatgina ma'naviyatga ishontirsak, ma'rifatga inontirsak, mana shu yoshlarda ham hammasini aslida o'sha keksalarimiz misol uchun hammamiz aybdorda bunga. O'zimiz bu yoshlar bo'lib qolmadi-da. Sheyx, mana buni o'qib bera olasizmi? Hamma musulmonlar soqol qo'yishlari kerakmi? Hamma uchun soqol qo'yish vojibmi? Aslini olganda, yo'q, shart emas. Agar siz ayol kishi bo'lsangiz. Facebookda savol so'rashyapti. Savol shunday: agar ota-onalar farzandini soqol qo'yishiga qarshi bo'lsa, farzand nima qilishi kerak? Yana shunga o'xshash savolni WhatsAppdan ham so'rashyapti. Men endi 19 yoshman. Onam menga doim soqolingni olib tashla dedilar. Shunday vaqtda nima qilishim kerak? Pokistonlik birodarimizdan ham shu mavzudagi savol kelibdi. Soqol qo'yish musulmon uchun farzmi yoki sunnatmi? Agar farz bo'lsa, har safar soqolimizni qirib tashlasak gunohkor bo'lamizmi? Yana bir yigit soqol haqida savol beribdilar. Armiyaga borsam bo'ladimi? Lekin u yerda menga soqol qo'yishga ruxsat berishmaydi. Demak, savollarni xulosa qilib olamiz. Soqol qo'yish farzmi yoki sunnatmi? Ota-onam soqol qo'yishimga qarshilik qilsa nima qilishim kerak? Soqol qo'yishga ruxsat berilmaydigan joyda ishlashim mumkinmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Sahih Buxoriyning 7-kitobida 5892 hadisda: mushriklarga xilof qilinglar, ya'ni ular qilgan ishni aksini qilinglar. Mo'ylablaringizni qisqartiring va soqollaringizni o'stiring. Demak, bu payg'ambarning buyrug'i: mushriklarga xilof qilish kerak va mo'ylablarini qisqa, soqollarini esa uzun qo'yish kerak. Bu buyruq bo'lganidan keyin barcha musulmonlar uchun farz hisoblanadi. Bu masalada hamma olimlar mana shu fikrda bo'lishgan, ayniqsa Imom Abu Hanifa, Imom Molik, Imom Shofiy, Imom Ahmad ibn Hanbal, hamma fuqaholar va ulamolar soqol qo'yish farz ekanini aytishgan. Demak, tushunib oldik, bu farz ekan barcha musulmonlar uchun. Endi savolga qaytsak, agar soqolni qirsam gunohkor bo'lamanmi? Ha, gunohkor bo'lasiz. Chunki yuqorida aytganimizdek, hukm hamma musulmonlar uchun bir xil va soqol qo'yish farzdir. Ota-onam bunga qarshi bo'lsa nima qilaman degan savolga kelsak, Alloh Qur'onda mana bunday deydi: agar rostdan ham ota-onangizga yaxshilik qilishni xohlasangiz, bu oyatni eslab qoling. Qur'onda Ankabut surasining 8-oyatida shunday deyiladi: va insonga ota-onasiga yaxshilik qilishni tavsiya qildik. Lekin oyatning davomida: agar ular seni o'zing bilmagan narsani menga shirk keltirishing uchun jihod qilsalar, ya'ni shu narsaga qattiq harakat qilsalar, bas ularga itoat etma. Demak, oyatdan kelib chiqyaptiki, biz ota-onalarimizga itoat qilishimiz kerak. Lekin ular bizga Alloh va Rasuli aytgan ishni teskarisiga buyurishsa, ularga shu holatda itoat etmaymiz. Hatto ota-onangiz aytsa ham, ularga to'g'ri tushuntiring. Soqolni farz ekanini va uni foydalarini aytib bering. Soqol qo'yishda davom etsangiz, bu nafaqat sizga, balki ota-onangizga ham savobli ish bo'lib yoziladi. Oxirgi savol ham qoldi. Ishxonada soqolga ruxsat berishmasa nima qilishim kerak? U ishxona armiya bo'ladimi yoki boshqa joymi? Undan qat'iy nazar, u yerda Allohning farziga qarshi bo'linayotgan bo'lsa, keting u yerdan. Bunday ishda ishlamang. Chunki bu narsa Allohning farzi, Rasulullohning buyruqlari bo'lganidan keyin kim bo'lsa unga qarshi gapirsa ham gap olinmaydi. Boshqa ish toping, kamroq oylik bersa ham soqolning hukmi farz ekanligicha qolaveradi. Ukkosha TV bilan qoling.